Bu qancha turadi? Bu mahsulot narxi 2 470 000 von. Kimgadir sovg'a qiladigan ko'rinasiz. Ha, sevgilimga, lekin bilmadim, yarasharmikin. Ha, unda men taqib ko'rsatishimni xohlaysizmi? Shunday qiling. Oppa! Bu qalay? Menga yarashdimi? Xo'sh, qalay? Sevgilim mendan kattaroq edi. Voy, bu qalay? Yaxshimi? Sotib olamizmi? Onamga olib bersammikin? O'g'lim, menga bunaqa narsalar kerak emas. Sotib olma, sotib olma. Shunchaki olding, olib beraman. Qanchayam turardi. Sotib olavering. Shunaqami? Unaqada. O'g'lim, unaqada men shuni tanladim. Bu juda ham menga mos ekan. Menda shundan bitta bo'lsa, eng oldi ayollar qatorida bo'ladiganga o'xshayman.